Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Azizlar, bugun sizlarga organizmni shlaklardan tozalashning eng oddiy usulini taqdim etamiz. Buning uchun 5 dona sarimsoq piyoz bo'lakchalari, 1 dona piyoz va 100 ml suv kerak bo'ladi. Sarimsoq piyoz va piyozni maydalab, qaynab turgan suvga solamiz. 10 daqiqa qoldiramiz. So'ngra paxtali tamponni shu damlamada yaxshilab namlab, oyoq kaftlariga qo'yamiz va leykoplaster bilan yopishtiramiz. Ustidan paypoq kiyib, ertalabgacha qoldiramiz. Ertalab tamponni yechganimizda u to'q rangga aylanganini ko'rishingiz mumkin. Bu kompress 2 hafta davomida har 2 kunda bir qo'llaniladi. Keyinchalik haftada bir bor foydalanish mumkin. Ushbu tampon organizmda yig'ilgan turli xil shlaklar va zararli moddalarni o'ziga tortib oladi. Hozircha shular kanalimizni kuzating va doimo sog'-salomat bo'ling. Hayron o'z kanali faqat siz uchun.